Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah bugün demek biz namaz, nafil namazının devamını ötemiz inşallah. Demek tavsiye kılınken yani mandub namazlardan arba'u rak'atin kabla salatil asri. Asr namazdan oldingi 4 rakat. Demek asr namazdan oldun 4 rakat namaz okşilik bu ham tavsiye kılıngan. Takidlengenge kırmaydı. Şunali ya. Bu doğrusu da Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadisler mevcut. Man salla arba rakaatin qabla salatil asri lam temassuhun naru. Kim asr namazdan oldun 4 rakat namaz okusa dozah yani olov onu uşlamaydı. Dozah olovu onge tegmeydi. Bunun savobu acri ana şu iken. Demek bu ham tavsiye kılıngan namaz. Ondan taşkarı Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılıngan. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan asırdan oldun 2 rakat namaz ham vardı bugün. Yani 4 rakat mas 2 rakat namaz sünnet namaz okuşluk ham vardı bugün. Mana şu üçün Hazret İmam Kuduri xohlasa 4 rakatni o'qsin, xohlasa 2 rakatni o'qsin degan ekanlar. Demak, ikkalasi ham ixtiyorli. Lekin olov uni ushlamaydi degan hadis 4 rakatga tegishli. Yo'q, uni qadib o'ylashli kerak emas, inshaalloh umman tegmasin. Lekin hadisning ma'nosi hadis xossatan rivoyat qilinishligi to'g'risida aytyapmiz. Biz aytmoqchimiz ki, 4 rakatni o'qishlik afzalroq. Endi 2 rakat to'g'risida ham albatta bir yaxshi gap aytilgan. Faqat sharhida kelayotgan masala payg'ambarimizdan ikkala holat ham rivoyat qilingan. Keyingisi va 4 rakat xuftondan oldingi 4 rakat demak namoz. Xuftondan oldingi 4 rakat ham tavsiya qilingan namoz. Bu to'g'rida rivoyat keltirilgan. Hazrat Oysha onamiz aytadilarki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam xuftondan oldin 4 rakat, so'ngra xuftondan keyin yana 4 rakat o'qir edilar va yotishga kirar edilar. Savol tug'iladi. Ha, biz 2 rakat o'qiymiz xuftondan keyin. Ha, xuftondan keyin 2 rakat u ta'kidlangan sunnat edi. Uni yoniga yana 2 rakat qo'ysa, bu tavsiya qilinadigan haligi namozga kiradi keyin. Tushunarlimi? Aw va nadbun arba'a ba'dahu aw ba'da al-isha'i lima ruwayna. Xo'p, xuftondan keyin ham 4 rakat o'qishlik, demak, tavsiya qilinadi. Bu to'g'risida Rasulullohdan hadis bor. Man solla qabla zuhri arba'an kana ka'annama tahajjada min laylatihi. Kim peşinden oldun 4 rakat namaz okusa, u go'yoki o'sha kechani tahajjud o'qigandek bo'ladi. Savobi. Peşinden oldingi 4 rakat sunnatning savobi bu. Hadis davomida man sollahunna ba'da al-isha'i, kim xuftondan keyin 4 rakat okusa, xo'p, kana kamislihinna min laylatil qadri. U go'yoki laylatul qadrning namozidan hisoblanadi. Ya'ni uning savobi, laylatul qadrdagi o'qilgan namoz darajasida bo'ladi. Qiziqib qoldingizmi hojib? Albatta qiziqiladi. Xo'p, niyat o'sha. Niyat qildim. 4 rakat sunnat namozini o'qishlikni. Tamam. Lekin bunga qo'shimcha qilinadiki, 2 rakat alohida o'qishlik afzalroq. Ikkalasini bitta qilib o'qsangiz ham bo'ladi, lekin 2-2 deb alohida o'qsangiz yaxshiroq bo'ladi. Tushunali? Xuftondan keyin 2 rakat o'qidiz, yana turdizda salom bergandan keyin yana 2 rakat qo'shishingiz. Chunki
Hozir Xudo xolasa kelgusi mavzularimizda o'tamiz. Qaysi namoz yaxshi desa, kechki namozlarning 2 rakat 2 rakat bo'lishi yaxshi degan ekanlar Rasululloh. Kunduzgi namozlarning, ya'ni nafil namozlar to'g'risida gap ketyapti. Kunduzgi namozlarni 4 rakat 4 rakat bo'lishi yaxshi, kechqurungisi 2 rakat 2 rakat bo'lishi yaxshi. O'sha uchun 2 rakat salom berdiz, yana 2 rakat o'qisangiz yaxshi. Lekin 4 ta o'qiyman desangiz ham hech kim bizni urushmaydi. Hech kim bizga tanbih bermaydi. O'qiyavering bemalol. Xo'p. Keyingisi shomdan keyin 6 rakat. Shom farzidan keyin 6 rakat. Bu yerda hozir bir masala bor, aytib o'tamiz. Shom namozi Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlarki, "Man solla ba'dal maghribi 6 rak'atin kutiba minal awabin." Kim shom namozidan keyin 6 rakat namoz o'qisa, uni avvobinlardan deb yoziladi. Yo'q, avvobin bu al-avvabu huvallazi iza aznaba zamban badara ila tavba. Avvob degani arab tilidan o'zbek tiliga tarjima qilinsa, kishi agar bir gunoh qilsa, darrovda borib uni tavbasiga shoshiladigan inson. Ya'ni gunoh ishni qilib qo'yib deb yuradigan emas, yoki gunohini tan olmaydigan emas, yoki gunohiga e'tiborsiz bo'ladigan emas. Gunoh qilib qo'ydiki, darrovda borib tavbasiga tayanadigan, istig'for aytadigan kishiga avvab deb aytiladi. Qur'onda fa innahu kana lil avvabina g'afuro degan oyat bor. Albatta Alloh tavba qilguvchilarga gunohini o'tab beruvchi zotdir. Ya'ni ana shu yerda ham avvab degan ism kelyapti. Ya'ni shunday bandalarki, gunoh qildilar, darrovda borib istig'for aytishga shoshildilar. Endi gunohini avf etilishligi to'g'risida ana shomdan keyin shom namozini o'qidingiz, farzini ketma-ket 6 rakat o'qisangiz avvobinga kiriladi, kiradi dedilar. Ana bu hadisga ko'ra. Yoki undan tashqari yana boshqa narsa ham bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytilarki, "Man solla ba'dal maghribi 20 rak'a bana lahu baytan fil janna." Kim shom namozini o'qib turib, shomdan keyin 20 rakat namoz o'qisa. Ana. Hoji bu 20 rakat namoz o'qisa, banallohu lahu baytan fil janna. Jannatda bir bino qurib beradi, qasr qurib beradi. Ana, yana qasrni ko'paytirish yo'li. Xo'p, undan tashqari yana hadis bor. Man solla ba'dal maghribi 6 rak'atin lam yatakallam fima baynahunna bisu' adalna lahu ibadata 12 sana. Bu ham hadis. Kim shom namozidan keyin 6 rakat namoz o'qisa, demak farzdan keyin deyilyapti. Lam yatakallam fima baynahunna, ularning orasida yomon gap gapirmasa, bisu dedilar. Yomon gap gapirmasa. Adalna lahu, demak yomon gap bo'lsa, demak yaxshi gap nima bu? Tasbih, zikr aitsa bo'ladi orasida. Dam olib, dam olib. Demak yomon gap degani xulq atvorga to'g'ri kelmaydigan gaplar yoki o'yin kulgi masxaralar yoki gunoh makruh gaplar. Xulosa tushundingizlar. Endi ana shu namoz dedilar 12 yillik ibodatga baravar dedilar. 12 yil ertayu kech tinmasdan o'qilgan qilingan ibodatga baravar. Bu ham bitta shomdan keyingi o'qiladigan namozning fazilati. Yana fazilatdan yana Hazrat Oyisha onamizdan rivoyat qilindi. Kim shom namozidan keyin 20 rak'a 20 rakat o'qisa, Alloh taolo unga jannatda uy qurib beradi. Bu ikinci hadis bu. Jannat to'g'risida. Undan tashqari Hazrat Ibn Abbosdan rivoyat qilingan hadis. Man solla 4 rak'at, kim shomdan keyin 4 rakat o'qisa, qobla ayyatakallama ahadan, birovga gapirishdan oldin. Endi bu 4 rakat bo'lyapti. Demak, shomdan keyin 6 rakat, keyin 20 rakat, keyin yana 4 rakat. Alohida-alohida bo'lyapti. 6 rakatlik nima edi? Avvobin yoki 12 yillik ibodat.
Doğru mu? İbadat savabı. 20 rekatta ne mi? Kasır. Cennetten kasır. Cennetten kasır. Kengisi 4 rekatlik ne mi dese? 4 rekatlik torusta aytılar ki قَبْلَ اَيَّتَكَلَّمَ اَحَدْ Broga gapirishdan oldin dediler. Yani demek 4 rekat okuydu salom berib. 2 rekat kılıp. Lekin hiç kim bilen gapirishmaydı. Şunda onu ruhu illi yenge kütarla dediler. Ha yani yukarıya. وَكَانَ كَمَنْ اَدْرَكَ لَيْلَةَ الْقَدْرِ فِي الْمَسْجِدِ الْاَقْصَى Ve o huddu kadir keçesi de Masjid-i Aqsa'da namaz okuyandık böyledi. Demek Masjid-i Aqsa'nın savabı kançalık değilken? Hop. Demek bir hadisini isleyemiz. Peygamberim Haram Şarif'te okuyandık namaz 100 bin baravarga baravar. Ten Peygamberimiz Masjid-i Nebavi'de okuyandık. Demek 10 minge baravar. 10 minge baravar. Masjid-i Aqsa'da okuyandık namaz 1000 baravar. Ten yani 1000 tege. Qolgan joylar ise odatdagidek bir xil. Demek 100 ming, 10 ming, 1000. Demek qadr kechasida Masjid-ul Aqsa'da namoz o'qilsa qancha bo'ladi? Yo'q, qadr kechasi dedim. O'zi Ramazonning kunlarida o'qiladigan, qilinadigan ibodat bittasi 70 taga barobar. To'g'rimi? Ramazon'da okulgen. Şimdi Kadir keçesindeki 70 tane mi kub? Şimdi onu adadık aytılmagan adaşmasam. Xo'p. Demek o şey yana üstteki üsttek Masjid-ul Aqsa'da bo'ladi. Demek bu savobi kub degani. Xullas. Xullas kub degani. Xo'p. Demek Kadir keçesinde Laylatul Kadir. Kadir keçesinde Aqsa'da. U Masjid-ul Aqsa'da Qadr kechasida namoz o'qigandek bo'ladi. Va huwa khayrun lahum min qiyami nisfi layla. Va u kechning yarmida turib ibodat qilishligidan ko'ra yaxshiroq bo'ladi. Ana bu. Shomdan keyin hech kim bilan gaplashmasdan 4 rakat o'qigan namozi kechqurun turib ibodat qilganidan ko'ra yaxshiroqdir degan hadis rivayet qilinyapti. Aytib qo'ya, bu hadisler zayıf bo'lishligi mumkin. Bu kitobni sharhida keltirilyapti. Hadislar tahrij qilinmagan. Ya'ni zayıf bo'lsa-da bizni Hanafi mazhabimizda zayıf hadisler ham amal masalasida olinadi. Ya'ni kişi har kim o'ziga amal qilishlik uchun olsa bo'ladigan hadisler bular. Asosiysi mavzu bo'lmasa bo'ldi. Tushundim. To'g'ri savol. Farz namozdan keyin darrov 6 rakat o'qisakmi yoki farzdan keyin 2 rakat ta'kidlangan sunnatni o'qib, keyin 6 rakat yoki 20 rakat yoki 4 rakat qo'shalikmi degan savol. Bu masala to'g'risida kitob agar hadisni o'zini oladigan bo'lsak, hadisni o'zi bilan fikr yuritadigan bo'lsak, unda farzni namozdan keyin darrovda farzdan keyin darrovda 6 rakat farzdan keyin darrovda 20 rakat yoki 4 rakat namoz o'qishlik. Lekin fiqhi nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, dedilar. Mana kitobni o'zida aynan shu masala ko'tarilgan. Aytadilarki, zohir gap, ya'ni aniq gap shuki dedilar. Al-mug'oyaratu alohida bo'lishligi. Shomni 3 rakati. Demak, shomni 3 rakati. Undan keyin 2 rakat sunnat. Ta'kidlangan sunnat. Undan keyin mana bu narsalar bo'lsa, ha, ana shu to'g'riroq dedilar. Yaxshi savol. Yaxshi savol. Har kun o'zingizga odat qilib olishingiz. Kuchingiz yetguncha, qalbingizdagi xushu xuzu boricha. Ya'ni biz esingizda bo'lsa, shu namoz bobini boshlagan paytimizda bu boshroqda biz aytuvdikki, farz namozini qanday holatda bo'lmasin tashlashlik mumkin emas degandik. Sunnat namozi ham xuddi farzga yaqin ta'kidlangan sunnatlar bor, ularni ham bajarishimiz juda kerak. Chunki payg'ambarimiz hech
tark etmeganlar. Majbur bo'lib bir ikki marta tark etmagan bo'lsalar, odatda tark etmaganlar. Haligi urush chiqib qoladi, dushman kelib qoladi, shunaqa vaziyat bo'lmasa agar. Mana bu nafil namozlar esa bular qalbda xushu bilan, qalbda huzu bilan o'qilishligi shartroq, ya'ni shart demaylik, shart qo'ymaylik bu narsaga, lekin shu narsa bo'lishi muhim. İster istemez nafil okşilik mümkün emas, doğru emas. Yani o ana oku yaptı, bana bitti oku olay değil miydi? Nafil bu koşumça namaz. Koşumça namazga yürekten kırıladı. Yürekte bu mesela buraya karab namaz okşilik kaymayla uyan barbar acır oladı. Lekin aytilgan maksadga eriş olmaydı. O'sha uchun nafil ibodatga xushusiz, huzursiz kirishlik makruh deyilgan joylar ham bor. Tushunali? Biz farz namozlarni, sunnat namozlarni hech tark etmaymiz. Ularni o'qiymiz, lekin nafil ana bu tavsiya qilinadigan namozlarga qalbimizni bog'lab kirishimiz kerak. Aslida farz va sunnatlarga ham shunday qilishlik kerak. Usiz bo'lmaydi. Lekin men hozir qalbimda xushuyim yo'q, o'sha uchun farz namozimni o'qiy olmayman deb bo'lmaydi-da. Lekin bu gapni nafil ibodatda ana tavsiya qilinadigan namozga aytsa bo'ladi. Hozir hozir emas, keyinroq qo'yaman deb qo'yasiz, tamam, qochasiz-ki. Biz yo'lini aytmayapmiz, biz o'zingizni ichingizni tayyorlang deyapmiz bu narsaga. Qochib ketishlik yo'lini aytmayapmiz. Ana biz hozir hadisni o'qiganda holatlarini ham o'qidik. Bu yerda qanday o'tyapti? Endi bitta narsada 12 yillik ibodatga, avvobinlik darajasiga chiqishlik, jannatdan qasr olishlik va Qadr kechasida Aqsoda o'qiganlik savobini olishlik sal endi mehnat qilish kerak-da. Ya'ni mehnat ham qanday? Tirishish kerak, harakat qilishlik kerak. Hadisda aytilyapti-ku, agar deyaptilar. Hiç kim bilen gaplaşmasa deyipti. Orada yomun gap gapırmasın deyipti. Orada uzuluş bölmesin deyipti. Ketme ket kılınadı deyipti. Albatta, savol tuğuluşu mümkün. Biz, ha bu nafil ku deyişiz mümkün. Ha nafil, öşü üçünün nafil de. Bu hudud bilesin demek yok şeydi. Siz her günü işe borup kelasız, saat 8'de çıkıp saat 5'de kirasız. Öşü işi sizin boyunuzdaki vacib iş. Çünkü siz oylik olasız, maaş olasız, maaşınızga yarasha rızqorozni tebratasız va hokazo. Shunda sizga kechqurun soat 7'de yoki 8'de yana bir iş chiqib qoldi, qo'shimcha iş. Qo'shimcha zarabotka, ya'ni pul topasiz o'sha payt, ha? Shu payt nima qilasiz? Bu ishni keyin qilib qo'ysam ham o'sha pulni topaman demaysiz-ku. U qizig'ida bo'lish kerak, tezda olish kerak u pulni deysiz. Xuddi shunga o'xshaydi bu. Yani tavsiye qilinadigan sunnatlar. Yani qo'shimcha bizlarning farzlarimizni mukammallashuviga, uni ajri, mukofoti balandroq bo'lishlikka xizmat qiladigan namozlar bular. Ya'ni farzdagi kamchilik nuqsonlarni yopishlik uchun. Aytdik-ku. Biz qiladigan, o'qiydigan nafil ibodatlar bular farzdagi kamchiliklarni yopish uchun. Tamom boshqa narsa, bu boshqa narsa uchun emas. Endi fiqh bo'yicha fiqh kitoblarida 3 rakatlik namoz haqida gapirilmagan. Hadislarda ham 3 rakatlik nafil namoz haqida hech narsa deyilmagan. O'sha uchun biz 2 rakatdan o'qiymiz yoki 4 rakatdan o'qiymiz. Lekin Rasulullohning hadislariga amal qiladigan bo'lsak, kechqurungi namozlarimiz 2 rakatlik bo'lishligi afzal, nafil namozlar. Kunduzgi namozlar esa 4 rakatlik bo'lishi afzal. Tushunalingmi? Yana bitta hadis qoldi. Shu hadisni ham aytib ketaylik. Kim shom namozidan keyin 6 rakat o'qsa, birovga gapirishligidan oldin, hech kimga gapirmasdan 6 rakatni ketma-ket o'qsa, 50 yillik gunohi kechiriladi. Demak, bu ham 6 rakatga kiradi. Xo'p, 50 yillik gunoh kechirilishi.
Xo'p, endi ko'pchilik kitoblarda keladiki, shu 50 yillik, 70 yillik, 20 yillik gunohlar af etiladi yoki hamma gunohlar af etiladi bitta amal qilsa degan hadislarni o'qiymiz. Shunda bular qanaqa gunohlar ketadi? Hammasi ketadimi desa, ko'p olimlar aytganlarki, gunohi sag'iralari ketadi. Yengil, kichik gunohlari ketadi. Endi yengil gunohni yengil sanamang. Chunki payg'ambarimizdan hadis bor. Ummatimdan ba'zi bir kishilar yengil gunohlarni, gunohi sag'iralarni o'ta yengil, nopsandlik bilan qaraydi, lekin ular ham jam bo'lib ertaga gunohi kabiraga aylandi deganlar. Ya'ni uni haligi tarozisini yomonlik tarafini, chap tarafini bosadi degan hadislari ham bor. Shu ma'nodagi hadis bor. Tushunarli-ya? Demak, yengil gunohlar kechiriladi. Xo'p, kattalarni nima kechiradi? Ana, kichik gunohlarni deylik, mana bunaqa ibodatlar bilan yuzak. Katta gunohlarni aniq nima bilan o'chiramiz? Tavba bilan. Bu kishi to'g'ri aytdilar. İstiğfor bilan, tavba bilan. Ya'ni o'sha gunohni eslanib, aynan o'sha gunoh eslanib, o'shanni qilganligini, xato ekanligini tan olib, Xudodan af etishlikni so'rashlik bilan. O'zi va bandasi o'rtasida bo'ladigan gunohlar shunday kechiriladi. Faqat qarzlar bunday emas. Qarzlarni aytib berish kerak. Qochmanglar qarzdan. Xo'p. Savollar yo'qmi? Asrni 4 rakat namozi asr vaqti kirgan zahoti o'qiladi. Azonga kutilmaydi. O'zi umuman azon bilan sunnat namozlar o'rtasida bog'liqlik yo'q. Ya'ni aytmoqchimanki, azon farz uchun aytiladi, sunnat uchun aytilmaydi. Ana misol uchun siz soat 1 da masjidga kirib keldingiz. 1:10 da bizda azon aytiladi. Siz 1 da bemalol 4 rakat sunnatni o'qiyvering, peshin 4 rakatini. Hech kim e'tiroz qilmaydi. Ya'niki bunga anaqa yo'q, zapret yo'q. Bemalol o'qiyvering. Azonni aytdikki, turib yana 4 rakat o'qisangiz o'qiyvering o'z bilasiz. Lekin o'tirib tasbih qilganingiz yaxshiroq, chunki sunnatga kelgan ko'rinishi shu. Shu masalani ancha gaplashib, shu sizlar bilan gapirib, bu narsani ancha to'g'riladik. Masalan, shu hozir bizda har kim chiqib azon aytmaydi, to'g'rimi? Qanday ham yaxshi. Bu narsa ancha tartibga kirdi. Boshida mendan ko'p kishi xafa bo'lardi. Men azon aytmayman, qanaqa davomlasiz deb. Ko'pchilik xafa bo'lardi. Ha, endi nima deysiz endi? Ha, xafa bo'lsa burnini tishlasin. Iloj yo'q, chunki tartib bor, tartib, tamom. Unga qarshilik qilish yoki undan xafa bo'lish kerak emas. Yo'lda yurayotganda svetofor qizildan o'tib ketsangiz, gayi ushlasa gaydan xafa bo'lmaysiz-ku. O'zingizdan xafa bo'lingda. O'sha uchun har joyda o'zining tartibi bor. Xuddi shunday masjidda ham tartibi bor. O'sha uchun biz hali ham azonni tartibga soldik, hoj aka. Endi takbirni ham ustida ishlaymiz. O'zi ana shu azon masalasini ko'tardik-ku, hoj aka. Azon masalasini biz alhamdulillah ko'tardik. Siyosiy doiralarda ko'rishdi bu narsani. Turkiyadan, Rossiyadan ko'rishdi bu narsani. Qancha odamlar ovoz berdi bu narsaga. Va bu rezonans butun respublika tarqaldi-yu, keyin ustoz Shayx Alijon Qori bu narsani shab o'z qo'llariga olib, bitta-bitta viloyat yurib, azonlarni to'g'rilashni boshladilar. Biz agar ommaga olib chiqmaganimizda edi, menimcha u kishi ham chiqmas edilar. Ya'ni biz kamchilikni ko'rsatdik. Bizni qilgan ishimiz nima bo'ldi? Kamchilikni olib chiqdik tepaga. Qaradilar, shuncha ish dabdala ekan-ku dedilar. Azonlar dabdala-ku dedilar. Keyin o'zlari chiqib bitta viloyat yurdilar. Bo'lmasam hali beri ular chiqmas edilar. Ya'ni bu ayb ko'rinmasdi-da, ayb ko'rinib qoldi. Osha uchun azonlarni anchasi alhamdulillah o'z taqbirli tayyor bo'ldi. Xudo xolasa qorilarni ham olib chiqmoqchimiz. Xudo xolasa bu ishimiz ham bor. Ana Firuzjon hali ishlayaptilar. Operatorimiz qorilarni ham bitta-bitta olib chiqamiz. Endi qorilarni Toshkentda olib chiqishyapti, u ish ketyapti-yu. Lekin biz ham yana olib chiqmoqchimiz oramizdan qorilarni. Boshqa savol yo'qmi?
Ha, kasır dediğinizde siz Ali gibi binona etiyorsunuz. Ben kasır deyip namazı kasır hayalim geliyordu. Hop. 20 rekat namaz oku degenge qanaqa qasr beriladi? Kuniga 12 ta sunnat muakkadan oku degenge qanaqa qasr beriladi? Masjid qurganga qanaqa qasr beriladi? Endi u hisob kitoblar men bilanmas. Robbini o'zi bilan, Allohni o'zi bilan. Endi men bitta narsani bilaman. Qancha qiladigan amalingizda ixlosni ko'paytirsangiz, qalbingizda xushu va huzunni kuchaytirsangiz, Alloh siz o'ylamagan joydan shuncha ko'p yaxshilikni beradi va bu yaxshilikni farishtalar ham yoza olmaydi. Ixlosning savobini dedilar Imom G'azzoliy rahimahulloh. Ixlosning savobini farishta kotibay ikkita kotibayn bor-u, gunohni savobni yozadigan, gunohni yozadigan. Shular ixlosning savobini yoza olmaydi dedi daftariga. Behat ko'p. Xuddi Ramazonni ro'zasini savobini men o'zim beraman dedik Alloh. Ixlosnikini ham xuddi shunday dedilar Imom G'azzoliy. O'sha uchun payg'ambarimizning bitta hadislarini keltiradilar. Ey o'zga aytganlarimni adashmasam. Men hozir qaysi sahobaga aytayotganlari esimda yo'q. Azgina ixlos qilsang kifoya degan ekanlar. Azgina ixlos bu son sanoqsiz savob deganida o'zi. Sanog'i yo'q savob degani azgina ixlos, haqiqiy ixlos haqida gap ketyapti. U haligi bizni xalqning orasidagi haligi og'izdagi ixlos emas. Haqiqiy Allohning huzuridagi ixlos haqida gap ketyapti. Azginasi bo'ldi, odamni qutqarib qo'yadi o'sha narsa. O'sha uchun jannatlarda qasrlarning qanaqa bo'lishi, daraxtzorlar qanchalik keng bo'lishligi, yer maydoni qanchalik keng bo'lishligi, nechta daryo bo'lishligi u siz va Allohning o'rtangizdagi munosabat. Allah'ım ilimlerimizi ziyada kıyın. Allah'ım ahiretimizi obad kıyın.